العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الله سبحانه وتعالى مدد سرب خدايا درسمز دوام الترامز. بقول قيد جانمز يعني موضوع كتاب الصرف، sarf kitobi. O'zi asli bular hammasi kitobul buyoqga tegishli narsalar bular. Asli bu ham kitob deb ajratganligi vallohu alam alohida bir pulni pulga almashtirganda xuddiki bir narsani sotib olgandan ko'ra o'zgacha farqli narsa bo'lganligi uchun ham kitob deb ajratilgan bo'lsa kerak. Aslida o'zi bayni bir turi bu ham deganda. Pulni pulga almash sotish degani. قال الصرف هو البيع إذا كان كل واحد من عوضيه من جنس الأثمان. صرف ديگانه و بيع. اگر ده وش اكتا عوضدن هر بره پل ده جنسدن بوسه. هر بره پل جنسدن بولد کن بوسه. پل جنسدن ديگانه پل ده پل گلمشترسه. حاضر کنده اینده برنه بو قولمزه که قاغاز بلر وش پل دیل ده اینده. قاغاز بلر. اینده پل دیگه butun hamma ulamolar va hamma hozirgi kundagi nimalar shunga ittifoq qilishdiki, shular saman, tillo bilan kumushni o'rnida turayotgan narsa, shu tagida tillosi bor. Endi tillo asosan odamlarni kelishgan narsasi, vallohu alam, shu pullarni tagida tillosi bor deb kelishilgan. Dirham emas, ya'ni kumush emas. Ba'zilar Saudiyaning pulini tagida kumushi bor deydi, bilmayman, lekin shu eshitgansizmi shu gaplarni? Kumushi bor deydi, lekin o'zi dunyodagi hamma banklardagi narsa tilloda, kumushdi, chunki bir narxi juda ham arzon bo'lib ketgan. Tilloga nisbatan o'ta ham arzon. Masalan, hozir 1 gram qancha 1 gram kumush? Ha? 1 dollar ham emas ekanda. 1 dollar ham emas. A nimachi? Tilloni 1 grami? 50 dollar. Masalan, o'sha nimasiga qarab toza tillo bo'lsa yana ham qimmatroq o'sha atrofda. 50 dollar deding, yana 50 barobar qimmat. 50 barobar qimmat. Oldin 10 barobar bo'lgan. Hozir 50 barobar qimmat. Xo'p. Qala as-sarfu huwa al-bay'u idha kana kullu wahid min aywadayhi min jins al-athman. Sarf degani u bay, agarda ularda har evazlardan har biri pul jinsidan bo'lsa, ikki tomon ham pul bo'lsa. Summiya bihi sarf deb ismlangan. Bu naqlga hojat borligi uchun fi badalayhi min yadin ila yad. Ikkala badalida ham, ikkala badalida ham qo'ldan qo'lga o'tishga hojati borligi uchun. Ya'ni meni qo'limdagi pul sizga o'tadi, sizni qo'lingizdagi pul menga o'tadi, ikkovining ehtiyoji bor. Chunki yadan bir yadan qilishga majburmiz. Va sarfu huwa an-naqlu war-raddu lug'atan. Sarf o'zi lug'atda naql va radd degani. Ya'ni naql, sarf degani bir narsani bir joyga ko'chirish, o'tkazish, yoki rad degani ham bir narsani bunday qaytarib yuborish degani, kelgan narsani burib yuborish. Sarafallohu qulubahum, Alloh ularni qalblarini burib qo'ydi, haqdan qalblarini burib qo'ydi degani. Avliyannahu la yutlabu minhu illa ziyada, yoki o'sha sarf deyilganligini sababi undan faqatgina ziyodalik talab qilinadi. Ya'ni chunki pulni ayniga hech kim almashtirmaydi, hech kim 100 so'm berib 100 so'm olmaydi-ku, to'g'rimi? Kimdir foyda uchun qiladi, masalan kimgadir pulni boshqa jinsi kerak, masalan dinor berib dirham oladi, o'sha ziyodalik talab qilinadi. O'sha uchun sarf deyilgan. Sarf u lug'atda ziyodalik ma'nosi ham bor. Shuning uchun ham kaza qala Xalil shunday degan, nahuchi Xalil, va minhu summiyatil ibadatu nafilatu sarfan, nafil ibodatlar sarf, la yaqbalullohu minhu sarfan va la adla. Sarfan degan naflan, va la adla va la fardo deganida, o'sha sarf deb turib nafl deb ham aytadi, ortiqchaligi borligi uchun. Chunki pulni sizga beraman, sizdan olaman, men go'yoki ortiqchalik talab qilyapman, siz ham xuddi shunday qilasiz. Chunki teng, hech kim kerak o'zini pulini o'ziga almashtirmaydida. Aqlli odam bu ishni qilmaydi, ortiqcha narsa bu. Qala fa in ba'a fiddatan bi fiddah, agar o'zi lug'atdan bunday nima bo'lgan bilan bizga shar'an istilohi ma'lum. Nima degani bu? Sarf degani pulni pulga almashtirish. Agar jinsi bir xil bo'lsa, ikkita sharti bor. Yadan bi yadin va mislan bi mislin bo'lish kerak. Agar jinsi boshqa bo'lsa, yadan bi yadin bo'lish shart. Dollarni masalan hozirgi kunda boshqa jinsga almashtirsa,
qo'lma qo'l bo'lishi shart, tengma teng bo'lishi shart emas. Fain ba'a fiddatan bi fidda, agar kumushni kumushga almashtirsa, sotsa yoki tillani tillaga sotsa joiz bo'lmaydi, illo joiz bo'ladi mana shu shart ikkita sharti bilan, mislan bi misl bilan bo'ladi. Va in ixtalafa fil jawda va siyoga, agarda u ikkalasi jawda va siyogatda nima bo'lsa ham, farqli bo'lsa ham, javdat sifatda va siyog'atida quyilishda farqli bo'lsa ham, rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, chunki az-zahabu biz-zahab mithlan bi mithlin vaznan bi vaznin yadan bi yadin val fadlu riba, tilloni tillaga sotishda mislma misl sotiladi. Az-zahabu biz-zahab, ya'ni bu bay'u zahabi biz-zahab deganida, tilloni tillaga sotish mislan bi mislin, ya'ni mislma misl bo'ladi, vaznma vazn bo'ladi, qo'lma qo'l bo'ladi. Qo'lma qo'l ya'ni naq bo'lish kerak, ortiqchasi riba. Val fadlu riba al haditha, ya'ni iqroi al hadis. Va qala sallallohu alayhi vasallam jayyiduha va radiuha sawa'un, yaxshisi bilan yomoni bir xil deganlar. Biz buni buyuq kitoblarda aytgan edik. Qala wala budda min qabdi al iwadayn qabla al iftiroq, ajralishdan oldin, bir-biridan ajralishdan oldin ikkala tomon evazlarni olish shart, ya'ni yadan bi yadin bo'lish kerak. Ajralishdan oldin, majlis tugashdan oldin albatta bir-birinikini olish kerak. Umar roziyallohu anhu aytganlar uchun, va in istanzaraka an yadkhula baytahu fala tunzirhu, agar seni uyiga kirishgacha kutib turishingni talab qilsa, kutib turib muhlat berma degan. Hatto ba'zi rivoyatlarda agar tomdan tashlasa birga tasha degan, sen tepada qolib ketma deganda, ya shu kabi, ya'ni mulozamat qil degani. Agar shunday chiqib turib siz pulni bersangiz eshigidan, hozir men pulini olib chiqib beraman pulimni deb ichkariga kirib ketsa, yo'q bo'lmaydi o'sha deganda. Ikkovi bir-biridan ajraldi, iftiroq nasiya bilan bo'lib qoldi. Shuning uchun avval olib chiqsin, keyin almashinglar degan. Ungacha sizni qo'lingizda turish kerak o'zingizni pulingiz. Xo'p. Vali annahu la budda min qabdi ahadihima, chunki ulardan bittasini qabz qilish shart. Li yakhruja al aqdu anil kali bil kali, ya'ni aqd nasiyani nasiya bilan ajralishdan chiqib ketish uchun, ya'ni o'zi nasiya ikki tomonam nasiya bo'lsa bo'lmaydi, chunki bu pul pul tayin bo'lmaydi. Agar bu narsa bo'lsa ekan tayin bo'ladi, iftiroq ankali bilkali bo'lmaydi. Masalan hozir masail mansurada biz o'qidik-ku oldin darsda, nasiyaga narsa olgan bo'lsa-da puli ham nasiya bo'lsa, narsa tayin bo'lganligi uchun at-tafarruq ankali bilkali bo'lmadi. Ammo bunda pul tayin bo'lmaydi-ku, la yata'ayyanu bit-tayin. Shuning uchun ham agar bir tomonni naq qilmasak, agar bu tafarruq ankali bilkali bo'lib qoladi, nasiya bilan nasiya ajrashib qoladi, bu bo'lmaydi. Endi bir tomonni naq qilsak, pul bo'lganligi uchun nima bo'ladi, bir tomon naq bir tomon nasiya bo'ladida, bu ham bo'lmaydi. Keyin illo bitta yo'l qoldi, nima edi, yadan biyadan ikki tomon ham bir biriga berish kerak bo'ladi. Summa la budda min qabdil akhir, keyin ikkinchisi ham berish kerak. Mana birinchisi berishini chiqardik, ikkinchisi ham berish kerak, taqiqon lil musavat, tenglikni nima qilish uchun, ko'rsatish uchun. Chunki ikkala tomon ham bir xilda, ikkovi ham pul sotyapti. Ana shunda fala yatahaqqaqu riba, riba nima aniq chiqmaydi, chunki ularni bittasi ikkinchisidan avlo emas, ya'ni bittasini saman bittasini musman qilolmaymiz, ikkovsi ham pul o'zi aslida. Fa wajaba qabduhuma, ikkosini ham qabzi shart bo'ladi. Bular tayin sawa'un kana yata'ayyanani, farqi yo'q, tayin bo'ladigan bo'lsin ham, xuddi quyilgan narsaga o'xshagan, yoki tayin qilinmaydigan bo'lsin, madrubga o'xshagan, madrub yasalgan tanga, yasalgan tangalar tayin bo'lmaydi, u bir xil hammasi. Aw yata'ayyanu ahaduhuma, yoki bittasi tayin bo'lib ikkinchisi tayin bo'lmaydigan bo'lsin, farqi yo'q. Biz rivoyat qilgan narsa umumiylik uchun, chunki o'zi aslida tilloni xilqatan saman uchun yaratgan Alloh taolo deyiladida, tilla kumushdi. Shuning uchun tilla buyum bilan tilla tanga bir xil, tilla buyum bilan tilla tanga bir xil, ikkosi ham tilloni tillaga almashtirish. Rasululloh hadisda aytganlar, az-zahabu biz-zahab, tilloni tilloga almashganda mislan bi misl bo'lishi kerak deganlar. Tilloni mazrub yoki tibir yoki masuq deb ajratmadilar, ya'ni itloqi marovayna degani emas shu. Rivoyat qilingan hadisdagi mutlaq keldi, tillo dedi, modomiki tillomi bo'ldi. Ba'zi fuqarolar tillo o'sha nimaga
taqinchoqqa huliyga aylanishi bilan samanlikdan chiqib ketadi degan ekan. Samanlikdan chiqib ketadi. Nimaga taqinchoqqa o'tishi bilan u samanlikdan chiqib, u mabiyalikka o'tadi, shuning uchun ham uni nasiyaga sotsa bo'ladi deb aytishgan. Lekin jumhur ayyimalar yo'q degan. Bo'lmaydi. Chunki tilla baribir ham degan. Valiannahu in kana yata'ayyanu fa fihi shubhatu adami ta'yin. Chunki agar tayin bo'layotgan narsa bo'lsa, shu va in kana desa yaxshi bo'lardi. Va in kana masa hech kimda. Valiannahu va in kana desa yaxshi bo'lardi bora. O'shada ma'no o'zi shundayda, masuh bo'lgan narsa agarchi u ya'ni tayin inka va inkana yata'ayyan, agar tayin bo'layotgan narsa bo'lgan bilan, lekin unda tayin bo'lmaslik shubhasi bor. Tayin bo'lmaslik shubhasi bor, nima uchun? Lekin uni hisamana xilqatan. Xilqatan tilloq qilib saman qilib yaratilganligi uchun. Shuning uchun ham fayushtaratu qabduhu i'tibaron li shubhati fir riba. Ribodagi shubhaga e'tiboran uni qabz qilish shart qilinadi. Ribodagiga nima e'tiboran. Val murodu minhu al-iftiroq bil abdan. Ya'ni bu hadisdan maqsad qobla al-iftiroq deyildi-ku. O'sha iftiroqdan oldingidan maqsad al-iftiroq bil abdan, badanlar bilan ajralish, ya'ni qavl bilan nima emas. Hatta law zahaba anil majlis yamshiyani ma'an fi jihatin wahida. Hatto ikkovsi majlisdan turib ketsa-da, birga turib ketsa, bitta jihatga qarab ikkov gaplashib ketaversa, yoki bitta majlisda uxlasa, yoki bo'lmasa xushdan ketib qolsa bittasi, sarf botil bo'lmaydi. Majlis tugagan yo'q hal deyildi-da, majlis o'sha nima majlisi. Ibn Umar roziyallohu anhu mani gapi uchun va in masaba min sathin fasib ma'hu. Ibn Umar aytgan ekanlarda, agar tomdan sakrasa, sen ham sakra u bilan degan. Ajralma undan deganida, majlis ajralmasin. Va kadal mu'tabaru ma zakarnahu fi qabd ra's mali salam. Salam molini rosini, rosi molini olishda ham zikr qilgan narsa mu'tabar bo'ladi. Ya'ni biz salamda o'tdik-ku, salamda muslan fihi nasiya endi. Nimani naq berish kerak? Rosi molni berish kerak. O'sha rosi molni berishni shartligini nimasi? O'sha majlis tugaguncha berish kerak. Tushunarlimi? Bi xilofi xiyar al-muhayyara, muhayyara ixtiyor berilgan ayolning ixtiyorini tugashi majlisga bog'langan. Mana bu tugaydi li'annahu yabtulu bil i'rodi anhu. Undan o'sha xiyordan yuz o'girishi bilan botilib ketadi. Yuz o'girishi qanday bo'ladi? Masalan, xiyor berilgan ayol tursada birga eri bilan birga ketsa. Masa eri aytdiki, agar sen ixtiyordasan, xohlasang taloqing o'zingni qo'lingda dedi. O'zingni o'zing taloqqa dedi. Keyin o'ylanib o'tirdi, keyin eri turib ketayotgandi, eri bilan qo'shilib turib ketdi u ham. O'sha turib ketishini o'zi i'roz deyiladi. U ayol nima qilish kerak edi, birdan ixtiyorini aytish kerak edi. Yoki bo'lmasa balog'atga yetgan qiz bola masalan, unga ham ixtiyor beriladi, agar uni otasi yo bog'osi turmushga bergan bo'lmasa. Agar otasi turmushga bergan bo'lsa, Abu Hanifa rahimahullohda ixtiyor bo'lmaydi dedik. Yoki joriya masalan ozod qilinsa, eri erga tekkan joriya, xuddi barriyaning holati. Agar ozod qilinsa, u muhayyar bo'ladi. Muhayyara bo'ladi. Ana shu paytda u birdan nima qilish kerak? Aytish kerak. I'roz topilsa bo'ldi. I'roz qachon topiladi? Turishi bilan majlisdan. Majlisdan turib yurishi bilan, masalan, u aytgan odami bilan birga nima qilsa, o'sha paytda yoki gap boshqa yoqqa aylanishi bilan. Gap boshqa yoqqa aylandi degani bo'ldi, i'roz bo'ldi degani. Shuning uchun bu farq qiladi, ammo salamni badalini berish yoki hozirgi masalamiz sarfni badali shu majlis turguncha berish kerak. Tushundinglarmi farqini? Ya tafarruq bil abdan va tafarruq bil kalam bor-da. Bunda tafarruq bil abdan mu'tabar. Chunki ikkovi bir-biriga yonma-yon masalan masjidga qarab ketyapti, ikkovi sarf savdo qilib ketyapti. Bo'ldi, qancha berasan, shuncha beraman. Savdo pishgandan keyin ham hali bergan yo'q, bittasi berdi, ikkinchisi hozir deb turib pul sanayapti, boshqa bo'lyapti, mashina yurib ketyapti. Ikkovi yonma-yon ketyapti yoki yurib ketyapti piyoda. O'sha nimasi tafarruq bo'lgan yo'q hali deyiladi. Bil abdan ikkovi bir degani.
وإن باع الذهب ذهب بالفضة جاز التفاضل. agarda tilloni kumushga sotsa tafodil joiz bo'laveradi, xohlagancha sotsin, ya'ni qo'lma qo'l bo'lishi shart, lekin mujanasa bo'lmaganligi uchun va taqobul vojib bo'ladi. rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, chunki tilloni kumushga bo'lsa riba bo'ladi, illa ha'an va ha'an az-zahabu bil variq riban riba illa ha'an va ha'an bo'lsa riba emas, ya'ni naqma naq bo'lsa riba emas. fa in iftaraqa fi sarf, agar sarfda ivazlarni olishdan oldin ajralsa yoki bittasini olishdan ajralsa aqd botil bo'ladi, sharti yo'q bo'lganligi uchun. o'zi shart yo'q bo'lgandan keyin nima bo'ladi? qabz, u shart qabz edi, qabz yo'q. shartni ta'rifi nima edi? yalzamu min adamihi al-adam va la yalzamu min wujudihi wujudun va la adam. demak yalzamu min adamihi al-adam degani, u shart bo'lmagandan keyin hukm ham bo'lmaydi degani, yo'q. xuddi tahorat namozi sharti, tahoratsiz namoz o'qisa nima bo'ladi? yalzamu min adamil wudu adamus sala, namoz o'qimadi hisob bo'ladi. va li hada la yasihu shartul khiyar fihi, shuning uchun ham unda shartul khiyar sahih bo'lmaydi, va lal ajal va muddat ham sahih bo'lmaydi, chunki ularni bittasi bilan ya'ni bi ahadihima la yabqal qabdu mustahaqqan, qabz mustahaq bo'lib qolmaydi. ya'ni ularni bittasi bilan qabz mustahaq bo'lib qolmaydi-da, ya'ni modomiki bu yerda xiyor bor ekan, tushunarlimi, ya'ni shartul xiyor bo'lar ekan yoki ajal muddatli bo'ldimi mustahaq bo'lib qolmadi. men masalan kelishdik bir oydan keyin beraman deb kelishgan, ber menga hozir desa mendan talab qilishga haqqi yo'qda uni, kelishganimizdan keyin bir oydan keyin beraman deb mustahaq bo'lmay qoladi. mustahaq bo'lmay qoldimi, demak yadan bi yadin bo'lmay qoldi, ber degan gapga haqqi bo'lmay qoladi. va bithani, ya'ni mustahaq bo'lmay qolgani nimani aytyapmiz hozir, nima xiyor bo'lganda, xiyor bo'lganda haqiqatdan mustahaq bo'lmaydida u, ixtiyorli bo'lgandan keyin. ikkinchisi bilan, ikkinchisi nima, ajal muddatli bo'lishi bilan yafutul qabdul mustahaq, mustahaq bo'lgan qabz o'tib ketadi, ya'ni naqma naq qilib bo'lmay qoladi uni. illa iza asqatal xiyora fil majlis, illa shu majlisda xiyorni avval xiyor bilan kelishib keyin shuni soqit qilsa, fayaudu ilal javaz, bu keyin joizlikka qaytadi. lirtifaihi qabla taqarrurihi, bu o'sha nima o'zi o'rnashib qolishdan oldin ko'tarilib ketganligi uchun. ya'ni lirtifaihi qabla taqarrurihi degani nima? taqarruri al mufsid degan ma'noda-da, o'sha mufsid fasod o'rnashishdan oldin ketdi. bu unda zufarni xilof bor, doim shu zufar nima deyapti, zufarni nimasi fasod bo'lib boshlangan narsa layin qolibu sahihan deydi. bu kishidan asli shu ekan, o'zi doim mana shu yerda shunaqa masalalarda agarda o'sha fosidni mufsidni yo'qotsa tug'rib ketadi deyapti aymalar. zufar aytadiki yo'q, yo'qmaydi deydi. bu kishini asli zufar rahimahullohni aslisi shu mufsid boshlangan, fasod bo'lib boshlangan narsa, fasid bo'lgan narsa layin qolibu sahihan abadan. faqat bayyana nazirahu, buni misollarini biz bayon qilgan edik oldin. bixilafi ma ida asqata ba'dal iftiroq, bir biridan ajralgandan keyin soqit qilsa o'tmaydi, annahu taqarrara al-fasad, fasod aniq o'rnashi bo'ldi. qabla taqarrurihi degani o'sha fasod deganida, fasod taqarruridan oldin, endi hozir fasod o'rnashi bo'ldi. fasod o'rnashi bo'lgandan keyin nima bo'ladi, aqdimiz botil bo'ladi. sallallohu alayhi sayyidina va nabiyina muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in, alhamdulillahi robbil alamin.